Salom do'stlar, ushbu videomiz orqali tushda ajdarho ko'rsa nima bo'ladi? Musulmonlar tushlari bu haqida nimalar yozib qoldirgan? Buni ko'rib o'tamiz. Kasal kishining tushiga ajdarho kirsa, o'lishiga ishora bo'ladi. Ayol tushida ajdarho tuqqanini ko'rsa, nogiron farzand dunyoga keltiradi. Ajdarho suvga tortib ketayotganini ko'rgan kishi davlat arbobi yoki Tangri tomonidan aziyat ko'radi. Ajdarho ko'z bilan ko'rilgan turli fitna va yomonliklarga qodir dushmanga ishora bo'ladi.